Bu nima? Qarang. Jersimi, shvedmi bu? Ha, shved. Shved, a? Uchinchi qoringa. Bola simmental gibrid ekan, a? Ha, uchinchi qoringa. Uchinchi qoringa. 18 ta sutga beraman. Ona bola. U yog'i ularniki. Ha. Dimlanmagan, boshqa qilinmagan. Pulni ayting. Puli 30 million kami bor. 30 million kami bor. Ha. Mana bu ani qora bo'lsa anaqa emas, lekin чистый angus mana. Ko'zi Bola. nimasida, ha. Bilinadi. Buqacha ekan. Mana quloqni uchlikligi anaqasi. U ani qora bo'lsa angus, qizil bo'lsa anaqa emas. Ha, simmental. Ha. Sigir ham. Angus urug' qo'yilgan. Sigir ham. Voy vo. Sigir to'rtinchisiga, lekin tishi but butun. To'rtinchi qorinda? To'rtinchi qorin, tishi but butun. O'zi bitta sizda chiqdi to'rtinchi qorin Ya, sigirlar, u aka. Bor netgan yaxshi. Buni Pulni ayting. 30 tadan oshib beryapti. 25 tasiga beraman. Уже kechki sog'in kelib qoldi-da. Ha, kechson. U dimlanmagan boshqa. Xohlasa любой payt kelib ko'rib olursin. Joningiz sog' bo'lsin. Mana bu Bola gibridimiz. Chempion ekan. Gibrid. Ma, nariyoqqa o'tib ola qoling. Bizda kichkina 5 ta sutga beraman. Gibrid. Gibrid. Bolasi bormi buni? Ya, bebola. Bebola. 25 litr sutga. 30 ta oshib beradi, 25 taga beraman. Shuni yoniga boring, aka, bo'yini anaqa qilaylik. Chamalay. Bo'yi bir где-то qancha? Mani bo'yim 1,70 bo'lsa, 1,55 deylik. Plyus. Ha, 1,55, 1,60 shunaqa. Voy, joningiz sog' bo'lsin, aka. Plyus. Pulini o'ziga o'xshatib ayting. Chiroyli qilib, aka. Puli 39 kami bor. Kami bor. Ha. Yashang. Tamam, bolasi deyishmasmi? Bu o'sha eksponat ko'rgazma Sardor qilasiz. Ana shved ham shunaqada. Ha. Mana chiroyli sababini qilsa qanaqa bo'ladi? Mana shu nima anaqada boqilyapti ratsionda? Ertalab Tuxumlari. Ertalab 3 litr, 4 litr, kech payt 4 litr sutga bitta tuxum qo'shiladi. 8 litr. Ha, bitta tuxum ham qo'shiladi. Mana orqasini ko'ring. Eh, eh. Bu harakini yechilib 6 ta sigir emgan. Mana Sal anavi nimasi qaytib qolgan. Bo'lmasam boru вообще edi. Ha, bir bo'kib qaytibdi-da. 6 ta sigir emgan. Voy vo. Xudo berdi deb maza qilib yayrabdi o'zi ham. Naryoqda ham buzoqlar bor, hozir ularni ham qo'shib yuboramiz. Sut buzoqlarmi yo'q? Ha. Bo'ldi. Sut emas, ovqat yeydi, shundoq turibdi. Ha, bo'ldi. Uchtami? Sattor og'am endi ikkinchi fermalardan. Mana qaranglar, bir donalak. Joninglar sog' bo'lsin. Chiroyli, lekin haqiqatdan ham ekan ko'z tegmasin, hammaga nasib qilsin mana. O'sha katta 60, 70, 100 million chiqayotgan buqalar mana shundoq bo'lganda o'shalar ham kichkinaligida. Hayır. Sababini qilib shunaqa qilib olishgan. O'zidan o'zi katta bo'lib qolmaydi. Ha, o'zidan o'zi. Turuvindan sani. Sardor, alla olib kirib qo'yur. Bo'ldi, nari fermadan davom ettiramiz.